Ikkinchi trek. Shu mahallaning katta yo'lga yaqin qismida turoqlab qolgan xaryonalik va Uttar Pradeshlik bir necha kosib oilasi, sartarosh, etikdo'st, kirchilar istiqomat qilar edilar. Zot toifasi boshqa bo'lgani sababidan ular bilan qudandachilik, qo'ni-qo'shnichilik u kirdi-chiqdilar yaxshi edi. Chotxri sartaroshning kulbasi avval tepalikning takkinasida edi. Keyin bir kampir o'lib, mahallaning o'rtasidagi o'sha kampirning kulbasiga ko'chib o'tgandi. Kasbkorni yurgizish niyatida u mahalladan sal narida yo'l yoqasida kursichani qo'yib, o'ziga pakka qilib olgandi. Yil ketidan yil o'tib, Chotxri asta-sekin mahallaga kirishib, uning haqiqiy a'zosiga aylanib qolgandi. Choyxonadan chiqib, Chotxri qadamini jadallatdi va tepalikdan tez-tez yurib tusha boshladi. Hozir harakatingni qilsang qilganing, yo'qsa keyin o'zingdan ko'r, deya o'zicha g'udrandi-da, birdan bit ko'zlari chaqnab, yugurib ketdi. Havo sovib, maydalab yomg'ir quya boshladi. Muzdek tomchilar qo'l va yuzga ignadek sanchilardi. Atrof yorishib qolgandi. Sovuq shamol epkini bamisoli tog' yog'dusini borliqqa yoyayotgandek. Ko'cha-ko'ylarda ham harakat xila jonlanib, unda-munda ishga shoshib ketayotgan xotinlar ko'zga tashlanardi. Erkaklar odatdagidek tong uyqusini olib, kechroq turardilar. Ba'zi kulbalarning oldida o'choq yonib, ishga boradigan erlari uchun ayollar non pishirishardi. O'zining kulbasi oldidan o'tayotib, Chotxri umri bir joyga borib qolgan iprisqi xotinining zo'r berib o'choqdagi o'tni puflayotganini ko'rdi. Nogoh eriga ko'zi tushdi-yu, u tishsiz og'zini katta ochib, shang'illab berdi. It quvalagan soqovday nima qilib yuribsiz? Ishga borish xayolingizda bormi o'zi? Chotxri qadamini to'xtatmay javob berdi. Osmonga qara, bulut bosib kelyapti. Bunday havoda sening oting keladimi? Soqol oldirgani. Choy damlaymi? Ichib ketasizmi? So'radi xotini zarda bilan. Chotxri o'sha alpozda javob berdi. Basantini uyg'ot. Yuz ko'zini chaysin. Men hozir kelaman. Chotxri hech qayoqqa burilmay, to'g'ri tepalik etagidagi tikuvchining do'koniga qarab yo'l oldi. Bulakirom ismli bu cho'loq tikuvchi do'konini ochib qo'yib, bir qo'lini beliga tiragancha munkib-munkib yer supurardi. Do'kon peshtaxtasi tepasidagi baland g'arovga ayollarning tayyor kiyimlari, ko'ylak, ich ko'ylaklar, bolalarning ko'ylak ishtonchalari, do'pchalari ilib qo'yilgandi. Bulakirom, juda kallai sahardan g'ayrat qilib yuribsanmi, birodar? Kel, kel, Chotxri, dedi tikuvchi qaddini rostlar ekan. Kel, o'tir. Bugun ertalabdan qanday shamol uchirdi? U kutilmagan chaqqonlik bilan peshtaxta ustidagi kursichani olib, Chotxrining oldiga qo'ydi. Bizning omonatimizni qachon qaytarasan? So'radi u dabturistdan. Omonating? Ana, turibdi. Xohlagan vaqtingda borib olaver. Istasang bugunoq borib ol, dedi Chotxri bitko'zlarini tikuvchiga tik qadab. Javobdan bulakiromning a'zoi badani yayrab ketdi. Tomog'idan g'alati bir ovoz chiqdi. Tag'in o'tgan galgidek bo'lmaydimi ish qilib, Chotxri? Bizlar to'y olib borsak-u, u shumtaka zahar ichib qo'ymaydimi? Endigisini shov-shuvsiz, imi-jimida qilib o'tkazib yuboramiz. Sen o'zingga mahkam bo'lsang bo'ldi. Chotxri, biz bu yoqda malikai mukarramamiz qachon kelar ekan deb ko'zimiz to'rt bo'lib o'tiribmiz, dedi bulakirom tomog'idan yana boyagiday g'alati ovoz chiqarib. Naq 1200 ni kaftimga qo'yginda, xohlasang bugunoq tushirib ol, dedi Chotxri bosiq ohangda ko'zlarini tikuvchidan uzmay. Iye, bu qanaqasi? Axir 800 ga kelishgan edik-ku.
600 oldindan oshirib qo'ygan bo'lsang, endi nega 1200 deb qolding? Lafzing bormi o'zi? Bu yaxshi ish emas. Cho'txiri, odamda lafz bo'lish kerak. Kamiga yo'q. Aytdim-ku, bugunoq tushirib ol deb. Hozir menga 400 ni oldindan berib tur. Bu yog'i 1000 bo'ladi. Qolgan 200 ni qayliq uyinga kelgandan keyin berarsan. Nega 1200 bo'larkan? 1200 a? 800 deb o'z og'zing bilan aytganding-ku. O'z og'zim bilan aytganim uchun shunday deyapman. Qiz hali 14 ga ham kirmagan. 14 ga endi qadam qo'ygan. Senday bir sassiq takaning qo'liga topshiryapman. Yo'q desang, 10 joydan kunda og'iz solib turishibdi. Ko'nsang shu, ko'nmasang o'zing bilasan. Bugunoq qayliqni olib kelamanmi? Cho'loq bo'lakirom yana so'lagini oqizib so'radi. Hayajon va toqatsizlikdan u o'zini qo'ygani joy topa olmayotgan edi. Olib kelasan. Xo'p desang bo'ldi. Qayliq bir soat ichida uyingda bo'ladi. Gap bittami? Tomog'idan yana o'sha g'alati ovoz chiqarib so'radi tikuvchi. Bitta. Men seni aldaymanmi? Bir emas, ikki marta aldading-ku. Sen mening gapimga ishonmaysanmi? Kelib, men seni aldaymanmi, buloki? Bizlar bitta ko'chani changitib ketdi bo'lganmiz. Shu paytgacha hech gapingni ikki qilgan joyim bo'lganmi? Qani bo'l, imillama. Pulni chiqarda, to'y taraddudini ko'r. Yana qanaqa pul? 600 rupiya berdim-ku axir. Tag'in 400 ni cho'zib qo'y. Hammasi bo'lib 1000 rupiya bo'ladi. Qolgan 200 ni to'ydan keyin berarsan. Bulakirom g'ilay ko'zlari bilan Cho'txiriga og'rayib qarab turardi. Ko'nglida zarracha ishonmayotgan bo'lsa ham, yoshkina qayliqni o'ylab, yuragi orziqib ketmoqda edi. Bundan ilgari ham Cho'txiri 2 marta uni tuzlagan edi. Birinchi marta to'y qizning oldiga yetganda Cho'txiri chiqib, Basanti sichqon o'ldiradigan dori yeb qo'ydi. Uyning ichida dumalab yotibdi deb qaytarib yuborgandi. Ikkinchi marta esa barcha to'y hozirliklari ko'rib bo'linganida qiz opasinikiga ketib qolibdi. Qaytib kelgandan keyin tushirib olasan deb naq 200 rupiyani jig'ildoniga urgandi. Shundan beri bugun qaytdi, ertaga qaytadi deb paysalga solib kelardi. Bulakirom indamay tikiladigan matolar tagidan bir qutucha oldi va undan rosa 200 rupiya chiqarib Cho'txiriga uzatarkan dedi. Sening gapingga ishonaman-da, ishonmay qayoqqa borardim, Cho'txiri. Bu yog'i o'zingga-yu imoningga havola. Ma ol, rosa 200 rupiya. Nega 200 rupiya beryapsan? Hozir yonimdagi bor pul shu. Qolgan chalasini Bonu uyga kelgandan keyin to'ldiramiz. Xo'sh, endi gapir. To'y xarajatiga qancha pul olib boray? Banditni o'zing topasanmi yo biz o'zimiz bilan olib boraylikmi? Avval 200 ni cho'zib qo'y. Keyin gaplashaman. Boshqa yo'q, bor bo'lsa yo'q dermidim? Aytdim-ku axir. Shunday deb bo'lakirom Cho'txirining iyagini silab qo'ydi va gapini takrorladi. Bor shu. Xudo xohlasa, kechgacha pul topib qo'yaman. Biroq Cho'txiri bez bo'lib turavergach, u yana qutichani ochdi va 50 rupiya sanab uzatarkan dedi. Xudo haqqi, Basanti Raniga deb asrab qo'ygan edim. Uyga qayliq kelganda qo'lim quruq bo'lmasin degandim-da. Ha, unga deb asrab qo'ygandim. Buni qaraki, senga nasib qilgan ekan. Cho'txiri pulni kissasiga joyladi-da, ketishga otlanib dedi. Endi harakatingni qilaver. Banditni olib, hoziroq biznikiga yetib kel. Bir yo'la nikohni o'qitib qo'ya qolaman. Cho'loq bulakirom lip etib peshtaxtaga chiqdi. Basanti Raniga deb o'z qo'lim bilan ikki juft ko'ylak tikib qo'ygan edim. Bir juftini hozir olib borib, kiydirib qo'ysang, o'shani kiyib uyimga kirib keladi. Shunday deya u do'kon ichkarisiga kirib ketdi-da, uzum o'tmay qo'lida sariq ko'ylak bilan jimjima qilib turgan
oq xol-xol to'q qizil tusdagi yopinchiq va nimchani ko'targancha qaytib chiqdi. U buyumlarni avaylab silagancha Choftxrining qo'liga tutqazar ekan, dedi. Ol, ol endi. Nos qilma og'ayni. Men panditni olib, izingdan yetib boraman. Buyumlarni qo'ltig'iga qisgancha Choftxri uyiga keldi. Qarasa xotini hali ham tashqarda o'tirib, xol o'tinni puflardi. Ichkarida esa yog'och karavotda Basanti don qotib uxlardi. Basantini uyg'otdingmi? Ma'ol, mana bularni kiygazib qo'y. Kuyov xadima yetib keladi. Bugunoq qizingning to'yini o'tkazib yuboramiz. Men gaplashib keldim, dedi Choftxri. Shunday havoning buzug'ida to'yga balo bormi? Dedi xotini. Eriga qarab. Bugundan boshqa kun qurib ketgan ekanmi? Ovozingni o'chir. Gaplashib keldim, deyapman. Tushundingmi? Nima, yomg'irda sira to'y bo'lmaganmi? Ichkariga kirib, bir qo'lini o'zi bilan olib yotgan ukechasining bo'yniga tashlagancha qotib uxlab yotgan Basantiga ko'zi tushdi-yu, Choftxrining jon poni chiqib ketdi. U qizning orqasiga bir mush tushirib baqirdi. Padarlanati hali ham turmadingmi? Tur deyapman senga. Keyin u qizning sochidan tutamlab tortgan edi, Basanti sapchib turib o'tirdi. Uning ko'zlari darrov ochilib ketdi-yu, biroq bir pas xushini to'pla olmay turdi. Qorong'i kulba ichida otasining gavdasi unga devdek ko'rinib ketdi. Uning tepasiga yetib kelgan onasi esa qarg'anib javrardi. Megajin, ertadan kechgacha uxlagan. Mudoq onamga qarashay demaydi-yam yashamagur. Qachon qarasang o'likday cho'zilib yotgani. Tur borib yuz qo'lingni chayib kel. Basanti yarim yumuq ko'zlari bilan onasiga qarar ekan, beixtiyor onamning ham qo'li ko'tarilarmikan yo yo'qmi deb xayolidan kechirdi. Odatda onasi uni qarg'ay boshlasa, orqasidan albatta do'poslashga tushardi. Otasi esa buning aksi, indamay kelib bir tushirardi. Shuning uchun u otasidan ko'proq cho'chirdi. Onasi to Basanti qo'lidan qochib qutulmaguncha ayamay do'poslayverardi. Otasi esa bor yo'g'i bir mush tushirardi-yu, biroq uning birgina mushti ham naq jonini sug'urib qo'liga berardi. Birdan Basantining nigohi onasining qo'lidagi rang-rang buyumlarga tushdi-yu, uyqusi butunlay o'chdi. "Tur, ariqqa borib yuz qo'lingni chayib kel," qichqirdi onasi. Basanti karavotdan sakrab tushdi-da, tashqariga chiqib ketdi. Choftxri kulbadan chiqishi bilan qulog'iga bir g'alati, guvillaganga o'xshash ovoz chalindi. Ancha uzoqdan kelayotgani uchun bu nimaning ovozi ekanini farqlash qiyin edi. Shunday bo'lsa ham, Choftxri diqqat bilan quloq sola boshladi. So'ng yon tomondagi kulba oldida yurgan Ramuning xotinidan so'radi. "Bu nimaning ovozi bo'ldi? Eshityapsanmi?" "Bila olmadim. Yaxshi eshitolganim yo'q," javob berdi qo'shni xotin. Choftxri tepalikda har tomonga qarab yurib ketayotgan odamlarga razm soldi. Biroq ulardan ham birontasi ovozga e'tibor bermayotgandi. Qarshisidagi kulba hovlida Biseraning ko'zi ko'r. Qari onasi o'tirardi. Choftxri uni ham savolga tutdi. "Ona, siz hech qanaqa ovoz eshitmayapsizmi?" Kampir ming'irlab javob berdi. "Ha, eshitdim. Chapdan kelyapti. Nimaning ovozi bo'ldi ekan-a? Tavba." Shubhasi to'g'ri ekaniga ishonch hosil qilgan Choftxrining endi butun vujudi quloqqa aylangandi. Yuz chaygani yo'l olgan Basanti tepalikka ko'tarilar ekan, charaqlab chiqqan quyosh nuriga ko'milgan mahallasiga qarab, shunaqangi yayrab ketdiki, ana, xov anavi kulba hovlisida dugonasi Shamu ukasiga qotirilgan qiyomdan bir bolak uzib berayotir. Shu top Basantiga ko'zi tushgan Shamu qichqirdi. "Kecha biz rasmga tushdik, Basanti.
Ke ko'rsataman. Ko'rasanmi? Basanti dugonasining kulbasi tomon yo'naldi. Qayerda tushdilaring? So'radi u yetib kelgach. Ke ko'rsataman, dedi-da shamo ichkariga kirib, bir konvert olib chiqdi. Suratda ikki dugona, Shamu bilan Jamuna, bir-birining yelkasiga qo'llarini qo'ygancha kulib qarab turishardi. Qara, surmamiz ham aniq tushgan, gapirardi Shamu. Ko'rdingmi? Bizlar surma qo'yib boruvdik-da, lekin rasmchi lablaringni bo'yamanglar, qizil rang rasmda chiqmaydi dedi. Lablaringni ham bo'yaganmidilaring? Bo'lmasa-chi, ikkovimiz ham labimizni bo'yab olgandik. Sen ham surib olgandik. Jamona yashil ko'ylakda, men qizil ko'ylakda borgandik. Lekin ikkovimiz rasmda bir xil chiqqanmiz. Rasmchi o'zi shunaqa bo'ladi deb aytdi. Rasmni egasiga qaytarar ekan, Basanti shu ham gap bo'libdi-yu degan ohangda dona-dona qilib dedi. Bugun men televizorda kino tomosha qilaman. Kechqurun kino bo'ladi. Qanaqa kino? Sen uni qayerda ko'rasan? Devake bibining uyida. U yerga boshqa hech kimni qo'yishmaydi, javob berdi Basanti kibr bilan. Shamu ham bo'sh keladiganlardan emasdi. Gapni ilib ketdi. Men boza boldirdim. Ko'rsataymi? Ko'rasanmi? 10 rupiyaga. Jamu bozebni olib chiqqani ketayotganida birdan Basantining esiga otasining dag'dag'alari tushdi-yu, orqasiga ham qaramay ariq tomonga chopib ketdi. Jotxri hamon kulba hovlisida turardi. Endi boshqa kulbalardan ham odamlar tashqariga chiqib, o'ngurga guvillagan ovoz kelayotgan tomonga ko'z solmoqda edilar. Ovoz endi ancha kuchaygan edi. Hamma bir-birining yuragidagini sezgandek joydan qimirlamas, nima bo'lar ekan deb poylab turardi. Jotxri tepalik yuqorisiga ko'z tashladi. Gobindi ham choyxona supasida tik turgancha o'sha tomondan ko'z uzmasdi. Aytmovdimmi? Bir gap bor deb. Yuqoridan Gobindining ovozi eshitildi. Endi deyarli butun mahalla uyidan chiqqandi. Ba'zilar sabri chidamay nima gapligini bilish uchun o'ngurga qarab yo'l olgandi. Nima ekan hoy manva? Chotxri yugurib ketayotgan boladan so'radi. Politsiya kelibdi. Ko'cha to'la mashina, uylarni yiqitisharmish, javob berdi bola va xansiragancha tepalikka ko'tarila boshladi. O'zing qayoqqa ketyapsan? Xiraning oldiga. Manvaning ko'kragi ochilib ketgan, o'pkasi bo'g'ziga tiqilib, xalloslardi. Bo'yniga osgan tumori o'ngga chapga silkinardi. Halidan beri tepalikning ikki yonida jim turgan odamlar birdan ardey to'zib ketdi. O'ngurda esa xaloyiq tobora ko'payib borardi. Chotxrining rangi quv o'chib, lablari o'z-o'zidan pirpiray boshladi. Shu top roparada ko'rinib turgan eng chekkadagi kulba ortidan chang to'zon ko'tarildi. Va xuddi quduqqa katta tosh tushgandek gum etgan bosiq tovush eshitildi. O'ngurda shovqin suron to'z to'polon boshlandi. Hamma o'z kulbasiga qarab chopdi. Bir pasta erkagu ayollar kulbalari ichidan qaqir ququrlarini chiqara boshladi. Ko'z ochib yumguncha manzara butunlay o'zgardi. O'ngurdagi xaloyiq birdan to'zg'ib har tomonga qarab qocha boshlashdi. Gobindining ham choyxonasida o'tirgan Xiralal, Mulroch va Jamxular ham tashqariga chiqib, tepalikning bir chetida hang-mang qarab turardilar. Manva ham xansaragancha ularning yonida turardi. Uchov ham kecha hokimning oldiga arzdod qilgani borgandan beri egnilaridagi dabdabali liboslarni yechmagandi. Boshlarida kajavaday salla, egnilarida bashang kiyimlar, rangi bozday oqarib ketgan Xiralal o'zicha nimalardir deb to'xtovsiz bidirlardi. Bir vaqt u boshdan sallasini olib,
qo'ltig'iga urdi-da, bosh yalang yelkasini qisgancha choyxona ortidagi o'z kulbasi tomon jilib qoldi. Ikkala sherigi ham boshlaridan sallalarini ola-ola kulbalariga qarab chopib ketishdi. Gubinti chelakni oldi-da, o'choqqa suv sepib, olovni o'chirdi. To'da ichidan yana bir ayol chiqib, kapalagi uchgancha shu tomonga qarab chopdi. Nima gap o'zi hoy Gangu? Ungurda nimalar bo'lyapti o'zi? Uylarni buzishyapti. Pastni politsiyachilarning mashinasi bosib ketgan. Ish qilgani babularnikiga borgandim. O'sha yerda eshitib, oyog'imni qo'limga oldim. Harakatingizni qilib qoling, bo'lmasa ular hamma narsani dabdala qilishadi. Kulbalarning oldida tugullar, sandiq qutilar, idish-tovoqlar uyumi paydo bo'la boshladi. Ba'zilar boshlarida bo'g'cha va yog' idishlarini ko'targancha turtina-surtina o'ngurga qarab yo'l oldi. Shovqin-suron tobora kuchaymoqda edi. Voy, narsalarimni nima qildim? Bularni ko'taradigan mening kimim bor? Bu Gubinzining ovozi edi. Avvalo choyxonadagi idish-tovoqlar, likopchalar, kosalar, stakanlar, qozonchalarni tashqariga tashib, supaga qo'ya boshladi. Oxiri holdan toyib o'sha yerda o'tirib qoldi va xong-xong yig'lashga tushdi. Hamon nima bo'layotganiga aqli yetmay dovdirab turgan Chowdhury birdaniga ovozining boricha baqira boshladi. Basanti! Odamlar bog'chayu tugunlarini, ba'zilar yog'och karavotlarini ko'targancha tepalikdan qoqilib, suqilib tushib kelmoqda edi. Yana bir xillar esa, asosan xotin-xalajlar eshiklari tagida yuzlarini dag'al matodan tikilgan yopinchiqlariga yashirgancha tepalik tomonga qarab turardilar. Ular qishloqni tashlab ketishdan boshqa iloji qolmaganiga hamon ishongilari kelmasdi. O'ngurda esa ketma-ket chang to'zon osmonga ko'tarilib, tepalikni chumoliday odam bosgandi. O'qtin-o'qtin chang to'zon orasidan tomda turib, g'arov tayoq bilan tomni urayotgan odam sharpasi ko'rinib qolardi. Bir pasdan keyin boshqa bir sharpa ko'rinar. Goho bir necha sharpa baravar ko'zga chalinardi-da, yana pastdan ko'tarilgan chang orasida ko'zdan yo'qolardi. Ora-sira odamlar shovqini bir lahza tinganday bo'lib, chang to'zon orasidan to'q-to'q, to'q-to'q degan ovozlar eshitilib qolardi. Tag'in chang to'zon ko'tarilib, tag'in qiychuv boshlanar. Bir muncha vaqtdan keyin vahimali jimlik cho'kib, shu orada nimaligini anglab bo'lmaydigan to'q-to'q ovozlari takrorlanardi. Basanti ariqqa yetgan joyida shu hodisa sodir bo'ldi. Oldiniga u Gubinzi choyxonasi oldidagi supa yonida ariq yaqinida ko'zlarini katta-katta ochgancha u yoq bu yoqqa alang-jalang qarab turdi. Keyin hamma balo o'sha chang to'zon ko'tarilayotgan joydan boshlanayotganini ko'rib, tepalikdan uchib tusha boshladi. Chowdhuryning hovlisida ham bir dunyo buyum qalashib yotardi. Basantining onasi xungrab yig'lagan ko'yi ichkaridan uncha katta bo'lmagan quti sandiqlarni tashib chiqmoqda edi. Har doimgidek uning chigal sochlari yuziga tushib turar, ko'krak tugmalari qadovsiz edi. Yag'ri chiqqan duxotisi bir necha joydan ayrilib ketgandi. Chowdhury yana bir Basanti deb qichqirdi-da, keyin xotinining boshiga narsalarni qo'ya boshladi. Avval bir sandiqchani qo'ydi. Ustidan uni idishini, uning ustidan sartaroshlik anjomlari solingan xaltani. Eng tepaga esa mis idishlarni qo'ydi. Eri narsa ustiga narsa ortyapti-yu, xotin osmonga o'rlab ketayotganini yuk ostida turib, "Obbo!" deb yig'layapti. Sartaroshlik anjomlari solingan xalta boshiga qo'yilganida sho'rlik xotin chidab turolmay tizzalari qaltirab, "Jonimda qasding bormi? Hozir tashlab yuboraman" deb baqirib berdi. "Sen tashlab yuborsang, sening otang kelib ko'taradimi bu buyumlarni?" o'shqirdi Chowdhury.
Baribir juda ko'p narsalarning bahridan o'tishga to'g'ri kelmoqda edi. Basanti ham shu yerda bo'lganda uncha-muncha buyumni u ham ko'targan bo'lardi. Aksiga olib, qayerlarda sang'ib ketdi. Juvonmarg kichkina Ramu bo'lsa, hamon ichkarida karavotda uyquni urib yotibdi. Ota-onasining erkatoy emasmi? Hamma ish saramjon bo'lgandan keyin joyidan olishdi. Chovtxri o'zi yotadigan yog'och karavotni ham, sartaroshlik kursisini ham shu yerda qoldirdi. Hovlida kir yuvadigan taxta, osh taxta va yana 5-6 ta quti yotardi. Bularni ham qoldiradi. Xotinining boshiga narsalarni qo'yib bo'lgandan keyin Chovtxri ichkariga kirdi va o'g'lini nimchasiga apil-tapil o'rab bag'riga oldi. Uxlayotgan bolaning boshini o'zining yelkasiga avaylab qo'ygancha tepalikka ko'tarila boshladi. Birdan sharros yomg'ir quyib yubordi. Yomg'ir yog'ib qoldi-ku. Zora uy buzishdan to'xtasalar, dedi Chovtxri tepalikdan tushib kelayotgan bir kishiga qarab. U odam boshida sandiq, qo'ltig'ida bog'cha bilan bitta-bitta qadam bosib, juda ehtiyotkorlik bilan yurib kelardi. Bo'lar ish bo'ldi Chovtxri. G'isht qolibdan ko'chdi. Dedi haligi kishi ko'zining qiri bilan Chovtxriga qarab qo'yib. Bugun buzishdi nima-yu, ertaga buzishdi nima? Endi baribir bu yerda bizlarga kun yo'q.